xalq nima qilibsa, voy tavba qildim. U yigit ham men bilan urushgan bir paytlar, o'sha ijtimoiy tarmoqda urushganlar. Keyin urushib, haligi yigit shahar 57-yotoqxona. Qizlajonlar, kirmadim. Kechirasizlar, tupurgim keldi. Men ayolman. Любой ayol bizada o'zbek ayollarimiz shunaqa ozodaki, любой chet ellik ayol havas qilsa bo'ladi. Lekin Qo'qon shahar 57-yotoqxonani oldiga kelib, haligi viloyat hokimiyatigacha oyog'inglar yetadi. Respublika vazirlikgacha oyog'inglar yetadi. Lekin yashab turgan yonidagi pastidagi palisadnikni tozalashga oyog'inglar ham, qo'linglar ham yetmas ekan. Men kelin olmayman shunaqa joydan. Musor hamma joy musorni tashab ketishaverar ekan. Talab qilishni bilasizlar davlatdan. Nega eshiginglarni tagini tozalamaysizlar? Savol. Mariya soxta Mariya Lopes. Soxta Mariya Lopes oladi, birinchi tuman hokimiyatiga boradi, bularning sxemasini qaranglar. Boqmanda jonlar. Hokimni qo'rqitasizlarmi, duxini olasizlarmi bilmayman. Menga masalan u bir marta 5 ta mashina oldinglar. Ikkinchi marta 5 ta mashina oldinglar. Uchinchi marta 5 ta mashina oldinglar. Oltinchi marta 5 ta mashina oldinglar. Kechirib qo'yibsizlar. Sizlar biznes qilyapsizlar-ku. Savol, qana qilib kambag'alchilik bilan kurashamiz? Men bilmayman. Bular ovatda mashinani sotib olib xazm qilib yuborishyapti. Olib sotib xazm qilib yuborishyapti. Olib sotib xazm qilib yuboryapti. Bu yerda haqiqiy muhtojlar chetda qolib ketyapti. Men qo'rqadigan joyim yo'q. Bu birinchisi. Siz o'sha Shuhrat Madaminov Ganiyev bo'lganda ham xuddi shunaqa, Shuhrat Ganiyev yomon edi. Menga qarang, siz yaxshisiz. Siz shokolatsiz, oka? Faqat internetda o'tirib olib, g'iybat qilib yugurib yurasiz telefoningiz bilan. Kechki efirimni Farg'ona shahar Aziya gostinisasidami? Opamlar bilan birga Qo'qondan chiqib keldim va Aziya gostinitsasiga keldik. Aziya gostinitsasida boshladim. Demak, bir sutkali Qo'qon bilan Dang'arani o'rtasidagi ikkita shahar, Dang'ara tuman bilan Qo'qon shahari plus minuslari. Demak, oq va qora deganda черно-белый. Ertalab MF'ni ko'rdim. Birinchisi oddiy narsa, men efir qilib bordim. Birov anaqa qilmadi. Birinchisi chiroyli mahalla anaqasini ko'rdim Dang'ara tumanida. Juda chiroyli ekan. Haqiqiy buni tadbirkor qilganda buni yarmini mahallaga bergan. O'sha mahalla anaqasiga, uchastkovoy xona haligi hamma anaqasini anaqaga bergan mahallaga. Qolgan anaqasini yarmini o'zi ishlatyapti. Sexlar qilib qo'ygan, cho'tka qilib qo'ygan, chiroyli, gap yo'q. Omadini bersin. Men bunaqa narsaga xursand bo'laman. Sabab tadbirkor o'zi yemaganda mahallasi uchun ham qilib bergan. Chiroyli qilib mahallaga xona, kutubxona, o'sha yerda shveyni sex ochgan, o'sha yerda uchastkovoyga, даже medpunktigacha qilib bergan menimcha. Bu yoq tomonda edi, o'tmadim u yoq tomoniga. Va o'sha kuni kecha, to есть kechqurun kommentariyada bir ayol kishi edi, menimcha bu gulla sunniy gulla olingan. Yo'q, u sunniy gulla emas, ular xrizantemalar, qishki o'sha chibrets, o'sha rozmarin ekilgan gulla. Ko'p yillik anaqalar. Chibrets, rozmarin turibdi. Bu birinchi plus, chiroyli yoqdi. Ikkinchi masala, men Farg'ona viloyat Dang'ara tumaniga borganimda, Dang'ara tumanidagi bitta tadbirkor 185 ming yevro kredit olib Xalq bankidan bugungi kunga pandemiya sababli, mana shu qaysidir sabablarga ko'ra обороткасы masalan yetmagan, shu narsaga ozgina qiynalib qolgan va prolongatsiya so'ragan edim. Keyin o'sha Dang'ara tuman bankiga bordim, Xalq bankiga. Va bitta narsaga xursand bo'ldim, o'sha yerda hurmatli rais, Xalq bank raisi, Xalq nima qilibsa, voy tavba qildim. Opa mana qada kamerada ko'rinmaydi, senga o'tib ketdilar, men bor uzr. Vaqotim. Astagfirulloh. Haligi Dang'ara tumanidagi Xalq bank upravляющийsi Hamdamjon degan yigitga rahmat. Men bugungi mana shu anaqamni
masalan O'zbekiston Respublikasi Xalq banki raisi mana shunaqa o'sadigan yigitlar bor ekan, shunaqa xalqparvar va bugungi kunga men birinchi marta ko'rdim bank o'z klientiga yordam berishini. Men birinchi marta ko'rdim. Bu tarixda menimcha birinchi marta. Mana shu men borganimda shu kirdim, yig'ilish bo'layotgan ekan, kutdim, chiqqanlardan keyin shu Hamdam degan yigit Dang'ara tuman Xalq banki chiqib turib, aytibki, Hamdam uka, mana shunaqa bo'tdi, bunaqa bo'lgan ekan. To'g'ri, tadbirkor nima deydi? Qattiq tushunmaydi, qattiq tushunadi, nimadir anaqasi bor. No, xvatka bor, tadbirkor, xvatkasi bor. Действительно ko'p narsalar qilib tashagan tadbirkor. Men aytdimki, bunga qanaqa yordam hozir prolongatsiya bersak bo'ladi, nima qilsak bo'ladi deb savol berdim. O'sha Farg'ona viloyat Dang'ara tuman Xalq bank upravляющийsi Hamdam degan yosh yigit, opa, bu yerda mana shu yo'li bor, bu yo'li bor, bu yo'li bor. Hozir qo'mitaga kirg'izish kerak shuni. Prolongatsiya beradi, bermaydi emas. Buni harakat qilish kerak, lekin tadbirkor bir marta ham yozma ravishda murojaat qilmadi dedi. Endi tadbirkor ham bo'yniga oldi, to'g'ri og'zaki murojaat qilganimizda shu juda katta minus. Og'zaki murojaat qilganimizda biz kelib ketdik-ku deydi. Kelib ketganimiz bilan bizda qog'oz gapiradi-yu. Qog'oz gapiradi. Qog'oz gapirgandan keyin qog'ozda yozib, yozma ravishda menimcha olib ketish kerak. Men xursand bo'ldim. O'zbekiston Respublikasi mana shu Xalq bank raisi inobatga oling. Mana shu Farg'ona viloyat Dang'ara tumanida bir yaxshi upravляющий bor ekan. Bugungi kunga o'sha upravляющий yigit aprelda kelganman dedimmi, даже ahamiyat ham bermadim to'g'risi. Bugungi kunga klientga yo'q, aka, kechirasiz, to'laysiz. Xohlasangiz, xohlamasangiz to'laysiz demadi shu yigit. Nima qilsangiz qiling, yo'q, bor, yo'llari bor. Haqiqatan bularni обороткасida qaraganda gadovoy 1 milliard chiqyapti. Yana 60 million oyligi chiqyapti. Yana bunisi chiqyapti, bunisi chiqyapti deb o'zi hisob kitobini qilib berib, buni ilojisi bor, nimaga ilojisi yo'q? Xat yozib kiringlar, bo'ladi aka deb o'rgatib turibdi. Xat yozinglar, xat bilan murojaat qilinglar. Men xursand bo'ldim shu narsaga. Rahmat. Farg'ona viloyat endi anaqa Farg'ona viloyat Xalq banki emas, Dang'ara tuman Xalq bankiga rahmat. O'sha yerda Hamdam degan yigitga rahmat. 3-chi masala bu Zilola fermer xo'jaligi. Zilola fermer xo'jaligi. Demak, Zilola fermer xo'jaligida men Nigora Alimova bilan debat o'tkazishga tayyorman. Sabab balki Nigora Alimova bilmagan bo'lishi mumkin, bloger bo'la turib, hozir aytaman, Zilola fermer xo'jaligini boya spetsialni har bitta qatgadir borsam video efir qildim. Zilola fermer xo'jaligida 200 ta bosh qoramoli bor ekan. Sigirlar Germaniyadan keltirilgan, 10 yil oldin Germaniyadan keltirilgan qoramol. Demak, ularni yeri bo'lgan, u yerini hozir na данный moment shunaqa sporniy bo'lgan. Nigora Alimova sizga anu bilmasdan turib, haligi balki fermasiga bormagandir. Bu 200 ta qoramolni masalan uvoli bor, bularni ochiq qoldirishga. Agropromda ham menimcha bor bu narsa. Masalan fermer xo'jaliklar uyushmasida ham bor. Har bir qorabosh molga menimcha qanaqadir anaqasi bor. Nechta sotu anaqasi borda, normasi bor. 200 ta qorabosh molga o'sha yerda fermer xo'jaligi rahbarimi o'shalar ish yurituvchimi aytibdilar, 200 ta qorabosh molga bizda kamida 80 gektar yer berilishi kerak. Lekin 80 gektar so'rayotgani yo'q, o'sha 70 даже 37 gektarmi, 37-40 gektar yer so'rayapti. Lekin men bugungi kunga mana shu Zilola fermer xo'jaligiga iltimos qilardim Farg'ona viloyat rahbariyatidan. Shu Zilola fermer xo'jaligini sigirlarini ko'rib havasim keldi. Juda ham chiroyli, haqiqatan shularga 50 gektar hech bo'lmasa yer ajratishlar kerak. O'sha chorva bugungi kunga go'sht, sut, sir, o'sha mahsulot. O'shaning uchun hurmatli Farg'ona viloyat rahbariyati, Dang'ara tuman hokimligi, qishloq xo'jalik, menimcha Zilola fermer xo'jaligiga yer ajratish kerak. Hozir Sherzod Mamadov fermerlar kuchda vodiyda o'zi puli bilan urib tashlashadi. Bilmadim. Sherzod Mamadaliyev yozyaptilar, men bilmadim. Men shunday kirib anaqa qildim.
Mana o'shanga aytibman, men Nigora Alimova bilan shaxsan o'zim Nigora Alimovani olib o'sha Zilola fermer xo'jaligiga olib bormoqchiman. Yuring, qani ko'ringlik, o'sha 200 ta qora bosh mol. O'shanda men bilan ham ozgina torchuv bo'lgan. O'shanga yani oq qorani qora deb ketish kerak. Men qayerdadir noto'g'ri qilsam, uzr, men ko'rmay qolibman, men shuni noto'g'ri qildim deb o'tib ketamanman. Ming bor uzr, to'xtanglar, men xatoyimni to'g'rilashga harakat qilaman deyman. Va xatoyimni to'g'rilashga kровь из носа harakat qilaman. Xullas kalom, Zilola fermer xo'jaligiga iltimos qilardim va yana menimcha agar prosto hozir ko'rdim, bu keyingi hafta Nigora Alimovani shaxsan o'zini olib kelaman. Toshkentda maza qilib yuribdilar. Qani kelib ko'rsinlar va natijasini bundoq anaqasini ko'raylik. Nima bo'ladi? Bu ikkinchi masala. Uchinchi masala, Dang'ara tumani nima bilan yoqdi menga? Dang'ara tumanida ko'pchilik gaz yo'q bo'lsa ham teplitsa qilishar ekan. Har bitta hovlining darvozasini ochiq qolsa ham, bundoq spesialni qarab o'tdim. Mashinada ko'zim manaqa qilguncha teplitsa bor. Xalqi mehnatkash. Bu degani xalqi mehnatkash va o'sha yerda hokim qabuli bo'lyapti deyshti. Hokimning qabuli bo'lyapti deyshganda spesialni bordim. Bitta narsaga qo'yil qoldim, hokimning qabulida ko'p odam yo'q. Juda kam, menimcha, yo'q, men borgunimcha tez tugadimi bilmadim yana. Shu borganimda bir Iqboljon degan mahalla raisini uchratib qoldim. Mana shu mahalla raisi 32 yoshli yigit emas, Dang'ara tumanida. U yigit ham men bilan urushgan bir paytlar, va shu ijtimoiy tarmoqda urushganlar. Keyin urushib, haligi yigit nimaga mahalla raislarini yomonlik urasiz, mahalla raislari men ishlayapman-ku deganda, keyin haligi Telegramda tashab bergan. Bugun shu yigitni o'zini ko'rdim. Ajrimlar to'g'risida so'radim va o'sha yigit mahallasi uchun kuyinib, rahbarlarga yomon ko'rinib, talashib, o'z mahallasiga fidoyi bo'lib, o'sha o'z mahallasiga jonini berishga tayyor o'sha yigit. Mahalla raisi, 32 yoshli yigit, ajrimlarni gaplashdik. Undan tashqari ko'p narsamda o'tirib, hozir ajrimlar masalasi menimcha har bitta mahallada bu juda og'ir anaqa masala. Men har doim aytaman, pastdan tushadi, chiqadi korrupsiya, mahalladan chiqadi deyman. Mahalla rais, mahalla kotiblardan o'shandan chiqadi deyman. Lekin halol vaksinasini qabul qilgan mashu Dang'ara tumanida Iqboljon degan yigitni ko'rdim. Действительно xursand bo'ldim, birpas gaplashdik, keyin kamerasiz ham birpas gaplashdik. Opa, yuring, choy-poy, yo rahmat dedim. Ilohim Iqboljon, ko'rsangiz, shu anaqani video efirni ko'rsangiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling, vatanga, yurtga xizmat qiling. Men-ku green cardni yutib balki ketarman. Lekin baribir nima bo'lganda ham sog' bo'ling, men xursand bo'ldim. Mahallasidan jinoyat chiqmas ekan. Jinoyat yo'q meni mahallamda. Ajrimlar bor deb tanovatdi. Ajrimlar bor, yo'q emas. Haligi o'sha yigit yugurib yurib, hammaga yomon ko'rinib, mahallasiga suv olib kelgan, hammaga yomon ko'rinib, svet, o'sha elektrichество, hamma narsani qilyapti. Yo'l, eng chekka qishloqlardagi mahalla raislari bilan gaplashdim bugun. Kimdir xohlamadi anaqaga chiqishga, nima deydi, efirga, kimdir anaqa qilmadi. Mana oddiy misol, 12 ta vazirlikdan o'tib kelar ekan, bola pulini gapirishdi. Opa, bizani ham ajratgimiz keladi, lekin 12 ta vazirlik bor bizdan tashqari. To'g'ri, bu gapda ham masalan ozgina bo'lsa ham jon bor. Demak, Qo'qon shaharga o'tyapman. Qo'qonda shunaqa narsa bo'ldiki, Qo'qonda bor uzr. Qo'qon shahar 57-yotoqxona. Qizlajonlar, kirmadim. Kechirasizlar, tupurgim keldi. Men ayolman. Luboy ayol, bizada o'zbek ayollarimiz shunaqa ozodaki, luboy chet ellik ayol havas qilsa bo'ladi. Lekin Qo'qon shahar 57-yotoqxonani oldiga kelib, shunoq tushdim mashinadan, kechirasizlar, qaytib o'tirgim keldi-yu, olib video qildim. Shu video efir ham bor. 73 ta ayol, 73 ta ayol. 73 ta ayol, men shu obedlarga yaqin bordim. 12 mi, 12:30mi bilmayman. Qo'qon shahar anaqadagi 57-yotoqxonaga. Kechirasizlar-yu, haligi
hokimiyatni oldiga borib janjal qilishni bilasizlar. Haligi viloyat hokimiyatigacha oyog'inglar yetadi. Respublika vazirlikgacha oyog'inglar yetadi. Lekin yashab turgan yonidagi pastidagi palisadnikni tozalashga oyog'inglar ham, qo'linglar ham yetmas ekan. Supurgi yo'q bo'lsa men olib borib beraman o'sha yerga supurgi. Kechirasizlar-yu. Bunchalik emasdi. Hammanglar ba'zi bir oilalarda o'sha yerda yotoqxona bo'lsa ham, nima bo'lganda ham boshinglarda vatan bor. Sovchi keladi o'sha yerga. Men boya o'sha yerdagi bitta ayolga, qizga aytdim. Ertaga men kelaman dedim, yig'ishtirib qo'yinglar dedim. Men bo'lsam, men masalan bunaqa joydan kelin olmayman dedim. Men kelin olmayman shunaqa joydan. Musor hamma joy musorni tashab ketishaverar ekan, talab qilishni bilasizlar davlatdan. Nega eshiginglarni tagini tozalamaysizlar? Savol. Ha desa, obodonlashtirish, yig'ishtirish kerak. Kechirasizlar, sizlar o'sha palisadnikni yoni, o'sha dominglarni oldini tozalab qo'yinglar-da, hokimiyatga chiqinglar-da, gap yo'q. Bermashetga, plashatka qilib ber deb janjal to'polon qilinglar. Ha, o'shanda aytardim, sizlarni yoningizga turardim men ham. Qilib ber plashatkani, bular o'zligi tozalab, haligi barglar yotibdi-da, haligi salafan paketlar u uchib kelmagan-ku bu narsa. Shuni tozalasa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Hech kim tozalamagan, lekin viloyat hokimiyatiga borib turib, janjal qilib, menga hamma Mariya Lopes bo'lib ketdi. Soxta Mariya Lopes jonlar, bo'ldi qilinglar, yig'ishtiringlar. Hadisa tikuv mashina, hadisa manchevar. Hozir o'sha yerda 57-yotoqxonada haligi ayol menga aytdiki, "Opa dedi, menga tikuv mashina berishmadi o'shanda" dedi, "Men indamadim" dedi. "Sabab aybimni bildim" dedi. Aybini tan olish bu ham mardlik, uncha-munchasiga ham emas-da. O'sha ayol aytdiki, "Men aybimni tan oldim, men chekkaga o'tdim. Lekin sizlar dedi, boshqa ayolga berdinglar o'shanda" dedi. "Berishdi" dedi hokimiyat dedi. "O'sha 4 ta, 5 ta, 3 tami, 4 tami bilmayman nechta, 3 ta menimcha. 3 ta mashinani ham sotdi bo'ldi" dedi. Soxta Mariya Lopes. Soxta Mariya Lopes oladi, birinchi tuman hokimiyatiga boradi, bularning sxemasini qaranglar. Boqmanda jonlar. Ochiqchasiga aytaman. Tuman hokimiyatiga borasizlar. Tuman hokimiyatiga borgandan keyin mana shu Qo'qon shahar hokimiyatiga borasizlar. O'tdan tikuv mashina olasizlar. Tikuv mashina olganingizdan keyin sotasizlar uni. Sotganingizdan keyin 1 oy 2 oy orasini o'tkazasizlar-da, viloyat hokimiyatiga chiqasizlar. Viloyat hokimiyatidan talab qilasizlar. Viloyat hokimi ham olib bergandan keyin uni ham sotasizlar-da, yo'q qilasizlar, hazm qilib yuborasizlar. Xurmachi ham bizdonni bochka. Lekin eshiginglarni tagini tozalay olmaysizlar. Men ahvolni ko'rdim, ko'rsatdim ham kamerada bugun. Keyin 3-chisiga borasizlar-da, Vazirlar Mahkamasiga chiqasizlar. Vazirlar Mahkamasi endi bilmaydi-ku bu narsani. Respublikadan ham tikuv mashinani oldirasizlar-da amallab. Hokimni qo'rqitasizlarmi, duxini olasizlarmi bilmayman. Menga masalan u og'ram emas, yengil emas, u hokim yaxshimi yomonmi men bilmayman Qo'qon shahariga. Lekin bugun bir ikkita minusini ko'rdim. Haligi o'shani anaqasini olasizlar-da, Vazirlar Mahkamasidan olingan buyruqlar bilan olingan tikuv mashinalarini ham sotasizlar-da, keyin yana ozgina vaqt o'tgandan keyin yana hokimiyatga borib talab qilasizlar. Endi kechirasizlar. Bir marta 5 ta mashina oldinglar. Ikkinchi marta 5 ta mashina oldinglar. Uchinchi marta 5 ta mashina oldinglar. 6-chi marta 5 ta mashina oldinglar. Kechirib qo'yibsizlar. Sizlar biznes qilyapsizlar-ku. Men hozirgi murojaatim Farg'ona viloyat prokuroriga bo'ladi. Hurmatli Farg'ona viloyat prokurori bunaqa ayollarga jinoiy ish qo'zg'atish kerak. Sabab boqmanda bo'lib qolyapti. Davlatni yurtda aldayapti. Ulardan tashqari nochorlar juda ko'p. Qanaqa qilib biz kambag'alchilikdan chiqamiz? Savol, qanaqa qilib bu kambag'alchilik bilan kurashamiz? Men bilmayman. Bular ovatda mashinani sotib olib hazm qilib yuborishyapti. Olib sotib hazm qilib yuborishyapti. Olib sotib hazm qilib yuboryapti. Bu yerda haqiqiy muhtojlar chetda qolib ketyapti. Ularga ham kerak, baraka topkurlar. Ularga ham kerak. Lekin ularni hech kim o'ylayotgani yo'q. O'zim bo'lay deydi, 7 marta tikuv mashina olib, sotib olib, hazm qilib, yana hokimiyatga boraveradi. 57-yotoqxona, Qo'qon shahar 57-yotoqxona, 73 ta xonadon. Har bittasida voyaga yetgan qizlar, o'g'illar bor. Har bittasida ayol kishi, erkak kishi bordir. Nogironmas, soppa-sog'lari bor. Iltimos, baraka topinglar, o'sha tushinglarda podyezdinglarni, derazanglarni tagini tozalanglar. Uyat. Bizning o'zbek ayollarimiz dunyo bo'yicha bunday qarasangiz eng ozoda xalqimiz. Ozoda. Shuna qaradim, anaqadan
nafratlandim. Mana shu aytdim, ertaga kelaman Qo'qonga, iltimos qani ko'ring tozalaganinglarni, keyin sizlar bilan gaplashaman deb chiqib ketdim. Men hech qanaqa vakolatim yo'q. Nimaga sizlar qilgan musorni obodonlashtirish kelib yig'ishtirish kerak? Obodonlashtirish ko'chani, lekin sizlar hattoki 73 ta ayol bir kun 5 litr choy damlab, mazza qilib, kulishib, hammanglar hashar qilsanglar, yig'ishtirib qo'yib, shuna spiska bilan bir kun sen yig'ishtirasan, bir kun men yig'ishtiraman, bir kun spiska qilib qo'ysanglar ham o'zinglar uchun, ertaga qizinglarning eshigini kimdir eshiginglarni taqillatib kelib qizinglarni so'rasa, rosa chiroyli binoyda yotoqxona ekan, zo'r joy ekan desa bo'ladi-da. Sizlar shunaqa darajaga olib kelgansizlarga kechirasizlar, qarab bo'lmaydi. Mayli o'sha yerda tozalab chiqinglar-da, hokimiyatga qaysi biringlar chiqdinglar? Детский площадка qilib bergin deb. Yo'q, sizlarga tikuv mashina olib sotish biznes bo'lib qolgan. Biznes qilib olgansizlar. Tikuv mashina olsanglar, sotsanglar, 2 oy 3 oydan keyin yana hokimiyatga borsanglar, men sizlar ochiqchasiga betinglarga aytaman, boqmandasizlar. Bunaqada kambag'alchilikdan biz chiqa olmaymiz. Boqmanda bo'lib qolgansizlar. Eshiginglarning tegini tozalashga vaqtinglar yo'q. Lekin hokimiyat yurib, tikuv mashinalarini olib keyin sotishga u biznes u ham. To'g'ri, xo'sh, жизнь университет degandek bo'lsa kerak edi. Lekin bet bilmayman qanaqa qilib chidayapti bu. Qanaqa teridan ekan bu bet, bilmadim. Afsuslandim lekin. 36-yotoqxonaga kelganimizda, hurmatli Xayrullo Bozorov, hozirgi video murojaat sizga bo'ladi. Sentabr oyida kelganimda juda ko'p masalalarni yechimini topildi. O'sha yerda boqmandalar ham bor edi, hammasi bor edi. O'sha yerda bitta qizimiz Qo'qon shahardan bolalar uyidan chiqqan, to есть yetimxonadan, детский domdan chiqqan qizimizni Fotima degan qizimizga uy beriladi deb va'da qilingan edi. Oktyabrlarga uy beriladi. Oktyabr-noyabrgacha uy beriladi. Demak, menga где-то oktyabr-noyabrlarda Fotima rasmlarni jo'natdi. Opa, rahmat sizga, mana menga uy berilyapti deb. Haligi uy rasmlari chiroyli, endi chiroylikina, soddagina, chiroyli. Toza uyi anaqasi edi. Voy, Fotima, xursand bo'ldim dedim. Rosa xursandman dedim. Men bolalar uyidan chiqqan qiz harakati bor, harakat qilyapti. Lekin men afsus, Qo'qon shahar hokimi o'sha qizni aldabdi. Men Lola kim yo Lolami kim men bilmayman bu ayolni. Hokimiyatda nima vakolati bor bilmayman. Bitta kampirga kerakliroq, sen bu ziddomdan chiqqan. Kechirasiz. Lolaxon ziddomdan chiqqan qiz. Bolalar yetimxonasidan chiqqan. Shuni 17 yosh qiz shuni olib tashlab yuborish osonda ko'chaga. Bolada u hali. Hech narsani tushunmaydi. O'shani hurmatli Xayrullo Bozorov Qo'qon shahar hokimligi bunaqa sertifikat berib qo'yishganda, u bechora rasmlar maktabga "Ke kartondan uy yasaymiz endi" deb kuldim. Shunaqa yumor ham qildim. Aldadinglar. Bu ham katta minus Qo'qon shahar hokimligiga. O'sha qiz qachondan beri hech narsa so'ramayapti. Men bolalar yetimxonadan chiqdim. Menga subsidiya asosida bo'lsa ham uy beringlar deyapti. Lekin rasmlarni olib kelib ko'rsatib, "Men shu uy senga 2 oydan keyin senga bo'ladi" deb 2 oydan keyin kechirasan, o'sha Lolapa deyapti, o'sha videoda ham bor. Lolapa kechirasan, bitta xolaga kerakliroq bu joy deb o'sha xolaga berib yuborgan. U ham yaxshi emas. Umuman yaxshi emas bu. Uzr-ku, Qo'qon shahar hokimligiga minus, juda katta minus bu narsa. Keyin hurmatli Qo'qon shahar hokimligi 36-yotoqxona ayollarimiz детский площадка so'radi. Детский площадкasi yo'q ekan, futbolni. Детский площадка so'radi. O'shani qanaqadir inobatga olishinglarni so'rayman. Mana o'sha oq-qorani chist уже bilib turibman. Haligi bitta ayolning uyiga kirdim, to'g'risi, video efirda ham bor. Haligi ayolga aytibman, "Oldin qayerda yashagansiz?" desam, 25 yil opalarni qo'llarida yashagan ekan. 5 yil bo'pti, endi bu отдельный uy-joy berishganiga. Kechirasizlar, hurmatli ayollarimiz, ko'zingizga ptichka qilib qoshinglarni bo'yashga vaqtinglar bor-a? Lekin ish qidirib, ishga kirib, 5 yil ichida oyoqqa turishga vaqtinglar yo'q. Davlatdan tekin so'rash kerak edi. Davlat tekin qilib beradi, конечно. Boqmandalik bu. Boqmandalik. Bilib olinglar. U hokimiyatga borib janjal to'polon qilib o'rganinglar bilan 25 yil opasining uyida yashagan o'sha ayol.
25 yildan keyin mana 5 yil bo'pti hokimiyat qanaqadir burchak bergan. Ha, o'sha burchakni Saramjon sarishta, chiroyli anaqa qilish, hammasi ayol kishining qo'lida qolgan-ku, to'g'rimi? Hammasi ayol kishining qo'lida qolgan. Qilaman desachi, eski bitta menga masalan, eski bitta kibitkani shuni berib qo'ysam, men o'shandan kechirasizlar, meni xarakterim shunaqa, я из говна конфету сделаю. Men bor uzr. Qo'pol qilib gapirdim. Men xarakterim shunaqa. Men shunaqa yo'q joyda mana shu kichkina bundoq bitta anaqani berib qo'ysam, men shundan mana shunaqa gul qilib qo'yaman. Shunaqa bir xarakterim bor. Ayol kishi harakati bo'lish kerak. Ya, davlat qachongacha beradi? 25 yil hech narsangiz bo'lmagan, opangiz uyda turgansiz. 5 yildan beri sizga imkoniyat berdi. Hech kim haydab borayotgani yo'q. Hech kim hech narsa qilayotgani yo'q. Ishing tegida ham kraskalamasanglar bu. La'nat demayman, uyat. Uyat. Xafa bo'lmanglar, uyat. Lekin yechilmagan masalalar bor. Oddiy misol, bugungi kunga Qo'qon shaharda bitta masala bu o'sha Fatima degan qizimizni yetimxonada katta bo'lgan qizi masalasi. Nimaga bu qiz bugungi kunga aldanib ko'chada qolyapti? Sabab nimaga? Demak, bugun Farg'onada men Namanganga o'ta olmadim, ertaga Xudo xolisa Namanganga o'taman. Alloh nasib qilsa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Farg'ona viloyat hokimligi inobatga oladi degan umiddaman. Yana ba'zi birovlar, men yana aytayapman, siz menga bugun telefon qilib, men Xayrullo Bozorovni tash gapirmadim, menimcha. Viloyat rahbarini kechirasizlar, davlat rahbari qo'yibdi. Siz menga bugun telefon bo'lyapti-da, siz seni menga qarang-da, o'zi nixrena kechirasizlar, hayotda eplolmagan erkak shantaj bilan yashayotgan, menga telefon qilyapti, siz Xayrullo Bozorov ko'p maqtab yormadingizmi, paxta qo'yib yormadingizmi? Menga qarang. Davlat rahbari qo'yibdi viloyat hokimlarini. Bilib qo'yayotgandir, birinchisi. Ikkinchisi, men Xayrullo Bozorovni baxtagani ham yo'qmi, gapirgani ham yo'qmi. Minusi bo'lsa minusini aytib ketaman, plusi bo'lsa plusini aytib ketaman. Men qo'rqadigan joyim yo'q, bu birinchisi. Siz o'sha Shuhrat Madaminov Ganiyev bo'lganda ham xuddi shunaqa, Shuhrat Ganiyev yomon edi. Menga qarang, siz yaxshisiz. Siz shokolatsiz, oka? Faqat internetda o'tirib olib, g'iybat qilib yugurib yurasiz telefoningiz bilan. Shantaj qilib. Hayotda o'zingiz nima qilib qo'ydingiz? Gap egasini topadi, o'sha bugun menga telefon qilgan erkak. Gap egasini topadi degan umiddaman. Siz unaqa, sizga Ganiyev yoqmadi, sizga Bozorov yoqmayapti, balki siz o'zingizdan ayb qidirib ko'rarsiz. Rahbarlardan emas. Men afsus. Shunaqa ham xalq bor, mana shunaqa norozilar, недовольныйlar deyman, недовольныйlar ham bor. Men birovga paxta qo'yadigan anaqada emasman. Men shatta gapirib ketaman. Men bugungi mana masalan oddiy misol, Qo'qonda tadbirkor gostinitsani to'lagan bo'lsa, bu yoqqa kelgandan keyin turmush o'rtog'imga telefon qildim, gostinitsani to'lab boring dedim. Menga birov anaqa qilib berayotgani yo'q, men o'zim shaxsan. Menga unaqa paxta qo'yib bor deysizmi? Bu demaylar, kesatmaylar ham. Bir boshga bir o'lim deb ketaman, men обязан emasman. Shu yo'lga kirdimmi, chiqib keta olmayman, mana shu murojaatlarni ketidan. Jon Xudo deb chiqib ketaman. Axir bir kun mana shunaqa anaqa bo'laversa, pashol deyman-da chiqib ketaman. Seshanba kuni yana qaytib Qo'qon shahariga kelaman va Qo'qon shahar hokimligi Marufjon aka Usmonov ko'radilar degan umiddaman va shu Fatima degan qizimizni masalasini yechimini topishga harakat qilaman. Va siz ham shunga yordam berasiz degan umiddaman. Qo'qon shahar hokimi. Hozirgi poyezdkam Farg'ona viloyatida shundan iborat. Shuhrat Madaminov, sizga rahmat, ko'p это ваш вклад. Farg'onani necha yil obod qilgan insonsiz. Sizga rahmat. Kim nima desa, lekin rahmat deyman mana shu yerda sizga. Ya'ni действительно Farg'onani necha yillab gullatib, hozir mana Bozorovga berganlar, Xayrullo Bozorov ham menimcha harakat qilyapti. Qarab o'tirgani yo'q, ertalab kelib o'tirib kechqurun ketayotgani yo'qdir, harakat qilayotgandir. Nimaga qaysidir endi rahbarlar yo'q, men yaxshi deb aytolmayman. Plusi ham bor, minusi ham bor, lekin harakat qilyapti-ku. Farg'ona viloyati ham yaxshi, masalan,
qoloq anaqa qiyin anaqa emas. No, ayollar boqmanda bo'lib qolgan, hattoki podyezdni oldini supurolmaydi. Yig'ishtirolmaydi derazasini tegini. Unga oson hokimiyatga borib talab qilish oson. Shunaqa bo'lar. Demak, Xalq bank bilan Trust bank nima farqi bor deyshsa, mana shu Namangan viloyat Trust bank bilan Xalq banki Dang'ara tuman kichkina bir Xalq bankini anaqasi raznicasi fil bilan pashshadek. Sabab bugungi kunga Xalq bank, kichkina Xalq bank Dang'ara tumanidagi tadbirkorning yoniga turdi. Lekin xalyonni deydi-yu o'rischasiga. Xalyonni fizionomiyalar qavs ichidagi Trust bankda ana tepadan qaraganlar hali ko'p talashaman. Baraka topkurlar. O'zinglarni to'g'ri deb hisoblamanglar, hali ko'p talashaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Efirim shundan iborat edi. Qizlarjonlar, eshiginglarni tegini sipiringlar. Qizlaringlarga o'rgatinglar shu narsani. 2 minut vaqtinglar ketadi. Eshiginglarni shunday bitta parashokli suv olsanglar, haligi eshikni mayli kraskaylar yo'q bo'lsa, parashokli suvda bitta yuvib tashlasanglar, yarqirab oppoq bo'lib qoladi o'sha. Yo'q, nima qiladi qilib? Borib hokimiyatda janjal qilmaydimi? Ish qilib. Shunaqa gaplar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'sha shallaqima o'zgargani yo'qmi? Shallaqidan chiqishdan ham uyalmayman. Sabab vatan uchun, yurt uchun, xalq uchun kurashaman. Tazyiqlarga uchrayapman. Toshkent viloyat Bekobod tuman, meni yo'qotib qo'ymanglar. Xalq dardi bilan yuribman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.